Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana keyingi videorolikimiz Damaslar haqida bo'ladi, Damas narxlari haqida. Videoni o'tkazmasdan ko'ringlar, videoni layk bosinglar, obuna bo'linglar. Mana keyingi videorolikimiz Damaslar haqida. Или eski, или yangilardan, barterga, выкуп ga hammasidan ko'rsatishga harakat qilamiz. Videoni o'tkazmasdan ko'ringlar, videoga layk bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi avtomashinamiz 2017-yil Damas. Ilk kirib yurgan ekan mana. Salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz, salon holatlarini. Ходовой свет qo'yganlar ekan. Salon holatlari maytfalar qo'yilgan. O'tlari bor. 2017 Damas. Orqa holatlari. O'sha metan olingan, 65 talik metan olingan. Ikki kirib yurgan. Aka, bu kraska xirlari bormi? Kraska yo'q, aka, родной. Родной, ha? Молочный, родной. Narxi qancha ekan uni? 4,5 deyapsiz, aka. 4,5. Naqd pul bo'lsa 4 bo'lar. Hamma qo'ygan uni. 4ta. Variant barterga yo'q, ha? Naqd pul. Telefon nomeri ayting. 95lik 337 337 17 17 44. 44. Mashina 2006-yil молочный svetli. Mashina tarmetalli qo'yilgan ekan. Balon holatlari o'rtacha. Salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Mana salonlar. Rul almashgan ekan. Sprinter. Salon holatlari 2006-yil. Sulayman mashina. Hozir arqa holatlarni ko'rsatib o'tamiz. Mana arqa holatlari. Namas. Uch kurak yurgan ekan, uch kurak. Aka, bu kraska xirlari bor. Ikkita uchta joyiga bor. Narxi qancha ekan? Narxi 40 million dollar kelishtirdi. 40 million so'm so'rayapti. Naqd pul bo'lsa qanchalar bitadi? 35 lar bitadi. 35 lar. Telefon nomeri ayting. Telefon 90lik 90lik 447 447 74 36. 74 36. Avtomashinamiz 2022-yil Damas oq svet. Salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Balon holatlari. Balonlar o'rtacha holatda. Charmxon balonlar qo'yilgan ekan mana. Mana salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Mana salon holatlari. Salon holatlari. Mashina orqasidan ham ko'rsatib o'tamiz mana Damas. Yil. Servis ochasi bor ekan. Vakuumli joychasi bor ekan rulga. Aka, bu xirlari kraska bor ekan? Ha? Kraska xirlari bormi? Kraska родной hech yerda yo'q. Kraska yo'q, ha? Yo'q. Yurgani qancha? Bir tomchi yo'q. Yurgani 65. 65 ming yurgan, ha? Narxi qancha ekan uni? 55 bo'lsa beraman. Dollarga 55, 54 ga bermayapman. 5500, ha? 5500 bo'lsa, kunga bo'lsa beraman. Savdosi zo'r. Undan kami bo'lmaydi? Yo'q, undan bir so'm kam ham bo'lmaydi. 55 bo'lsa ketadi. Telefon nomeri ayting. 33lik. 33lik. 575 575 0185. 0185, ha? Keyingi avtomashinamiz 2019-yil Damas. Ilk kirib yurgan ekan. Kraska mana shu yerga bor deyaptilar. Mana shu yerga kraskasi bor ekan. Mana keyin arqa stopni tepasi ozroq petnochasi bor ekan. Salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz mana. Mana salon holatlari. Damas 2019 ilk kirib yurgan. Damas qiziq obunachilarimiz uchun mana Damas. Mollar mana. Jantra balonlar qo'yilgan. Mana to'rtta yangi balon. Mana arqa holatlari. Aka, bu narx qancha ekan? Bo'lishimi ya? Bo'lishi qancha narxi? Bo'lishi 50 million, kami yo'q. 50 million. Telefon nomeri ayting. 99lik 99lik 071 071 56 00 56 00. Katta mashinamiz 2025-yil Damas. 10 ming yurgan ekan. Karmetallar qo'yilgan mana bolalar. To'rtta karmetal bolalar qo'yilgan. Bolalar yangi. 1000 kilometr yurmagan narsalar, bolalar, masalan, holatlar. Masalan, holatlar. Aytganmi? Chamchi. 2025. Yangi mashina ekan. Aka, bu kraskalar kerak bormi? Top-toza, 2025 toza. Narx qancha ekan? 7200. Naqd pulga 7 dan past bo'ladimi, yo'qmi? Savdolash. Telefon nomeri ayting. 93lik 992 26 14. Yaxshi mashinamiz 2024-yil. Qanday mashina navrat qilingan. Chaka diskalar qo'yilgan, yo'l olishni bolalar qo'yilgan. Mashina stop-stopga o'zi qo'yilgan. Monitorlar qo'yilgan mashina. Salon holatlari. Salon holatlari. Holatlari. Mokrasda deyishadi, svetim. 2024-yil. Aka, bu kraska xillari bu. Kraska toza. Yurgani qancha dedi? 23 ming yurgani. Japan stoplar bor. Necha garportda bo'lgan? Qonni shumka bo'lgan mashina. Narx qancha ekan? 8 ming. Naqd pul bo'lsa aka 7,5 bo'ladi. Katta hovliga qaramaydi. Telefon nomeri ayting. 91lik 556 61 09. Katta mashinamiz Damas 2013-yil 275 ming yurgan ekan. Shuni karmetal bolalarga, diskalarga, bolalar yangi. Salon holatlari. Mana salon holatlari Damas. Qilingan so'ragan obunachilarimiz uchun dekollardan qo'ydik. Narx holatlar. Aka, bu kraskasi xillari bormi? Kraskasi shu yerga kirilla, oli kirilladan chopir tarafga. Aka, bu narx qancha ekan? 3800. Aka, naqd pul bo'lsa 3000 ga bitadimi? 3300 lar bo'ladimi? 3500 dan ko'rdim. 3,5 ekanda aka. Telefon nomeri ayting. 93lik 93lik 727 727 79 79 29 29. Keyingi avtomashinamiz Damas 2015-yil. O'sha to'rtta karmetal qo'yilgan bolalar diskalar. Damas. Pulingizni so'ragan obunachilarimiz uchun mana masalan holatlar. Pul topar mashinalar uchun. Mana arqa holatlari. Damas. 230 ming yurgan ekan. Aka, buni kraskalar xayrlari bor? 20%, 20% bor. 20% kraska bor. Narx qancha ekan? 4200. 4200. So'rayapmiz, kam bor. 3,5 ming bo'ladimi narx pul bo'lsa? Yo'q. 3600 ha? 3900 bo'lsa beramiz. 3900 ha? Telefon nomeri ayting. 99 173 99 14. 99 173 99 14. 99 14 ha? Yaxshi mashinamiz 2023-yil Damas. To'rtta. Orbital diska bolalar qo'yilgan, balon holatlari o'rtacha. Salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Salon holatlari. Salon holatlarini, arqa holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Aka, bu kraska xirlari bor ekan? Kraska toza. Narxi qancha ekan? Narxi 6300. 6300. Bo'lishi qancha ekan? 6200, 6000. 6000 deganda narx pul bo'lsa. Telefon nomeri ayting. 95lik 95lik 126 126 31 77. 31 77. Keyingi avtomashinamiz 2025-yil. Buni ham 4ta kilometr diska bolalar qo'yilgan. Diskalar qo'yilgan. 2025 5000 yurgan. Masalan holatlar. Chexola kiygizilgan. Yangi so'ragan obunachilarimiz uchun bolalarni o'rtacha holatda. Mana arqa holatlar. 2025-yil. Aka, bu kraskalar xirlari toza, ha? Bu ham o'zidan, ha? Telefon nomerini aytib yuboring. 95 95 126 126 31. Narx qanchaga? Narxini so'ramadim. Narxi 7,5 ga beramiz. 7,5, 7000 da aka, narx pul bo'lsa. 7000. Bola aka, aloqa chiqadi. Ismingiz nima? Sardor. Sardor aka, aloqa chiqadi.